Savol: Tavhidni uch qismga ajratish joizmi? Qur'oni Karim oyatlari va hadis shariflardan xulosa qilish mumkinki, Alloh taolo bizga la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh tavhidini aniq ko'rsatib bergan. Alloh taolo o'z kitobida payg'ambarimiz sunnatlaridan tavhidning rububiyat, uluhiyat va ism va sifatlar tavhidi bo'lib, uchga bo'linishi haqida so'z yuritilmagan. Haqiqatda bu taqsimlanishni sahobalardan, tobiinlardan, hatto salafi solihinlardan ham hech kim aytmagan. Alloh ularning barchasidan rozi bo'lsin. Bu taqsimlash nafaqat qoralangan bid'atdir, balki u hijriy 8-chi asrda payg'ambarimiz zamonidan 600 yil o'tib paydo bo'lgan. Buni bemasablardan oldin hech kim aytmagan. Bu taqsimlashning aytishicha maqsad soxta salafiylar yo'lidan yurmaydigan mu'minlarni kofirga o'xshatish, balki ularni kufrda ayblash bo'lgan. Ularning iddaosiga ko'ra musulmonlar rububiyat tavhidini kofirlar kabi mujassam etganlar, ammo ular uluhiyat tavhidiga ergashmaganlar. Shu sabab payg'ambarlar va avliyolar bilan tavassul qiluvchilarni kofirga chiqarganlar va haq va haqiqatni ulardan farqli deb ko'rsatgan ko'plab olimlarni kofirga chiqarganlar. Bemazhablar mushriklardan rububiyat tavhidi bo'lgan degan da'voni ilgari surishadi. Dalil sifatida quyidagi oyatni keltirishadi: biz ularga faqat bizlarni Allohga juda ham yaqin qilishlari uchungina ibodat qilurmiz, derlar. Bu da'vo bilan ular mushriklarni muvahhid deb atamoqdalar. Qur'on oyatlaridan o'z manfaatlari yo'lida foydalanib, oyatni oxirigacha tafsirlashdan bosh tortganlar. Oyatning davomida Alloh taolo: albatta u zot ular orasida ixtilof etayotgan narsalar bo'yicha hukm qilur, albatta Alloh yolg'onchi va kofir kimsalarni hidoyat qilmas, deb mushriklarni muvahhid emasligini ta'kidlamoqda. Shariatda aqidaning muayyan bir qismiga iymon keltirib, qolgan qismini inkor qilgan kishi muvahhid deb nomlanadi degan hukm yo'q. Bu Qur'on va sunnatda aniq bayon qilingan. Shuning uchun biz shariat tomonidan aytilmagan va shariatga kirmagan narsalarni aytishga haqli emasmiz. Biz Allohning borligini tan olib, uni ibodatiga loyiq birgina iloh ekanini anglagan, biroq bu dinga kirishga rozi bo'lmagan kishini muvahhid deb atashga haqli emasmiz. Ushbu oyat va ko'plab dalillar sababli tavhidni uch qismga ajratish nojoiz ekaniga yana bir bor amin bo'ldik. E'tiboringiz uchun rahmat.